Assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videoda O'zbekiston Respublikasida bosh vazir lavozimi joriy qilinganidan beri ushbu lavozimda faoliyat yuritgan shaxslar bilan tanishasiz. O'zbekiston bosh vaziri O'zbekistonda hukumat rahbari lavozimi hisoblanadi. O'zbekistonda bosh vazir lavozimi 1992-yil 4-yanvarda ta'sis etilgan. Bosh vazir O'zbekiston prezidenti tomonidan tayinlanadi va Oliy Majlis palatalari tomonidan tasdiqlanadi. Hozirgi vaqtda bosh vazir lavozimini egallab turgan Abdulla Aripov O'zbekistonning 4-chi bosh vaziri hisoblanadi. O'zbekistonning 1-chi bosh vaziri Abdulhoshim Mutalovdir. Abdulhoshim Mutalov haqida qisqacha ma'lumot. Abdulhoshim Mutalovich Mutalov 1947-yil 27-aprelda Toshkent viloyatida tug'ilgan. 1976-yilda SSR oziq-ovqat sanoati institutini tugatgan. Injener-texnolog. 1965-1979-yillarda Toshkentdagi non mahsulotlari ishlab chiqarish kombinatida oddiy ishchidan kombinat direktori lavozimlarida ishlagan. 1979-1986-yillarda Ohangaron tumanidagi non mahsulotlari kombinati direktori. 1986-1991-yillarda O'zbekiston SSR non mahsulotlari ministri. 1991-1992-yillarda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi raisining o'rinbosari. 1992-1995-yillarda O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri. Abdulhoshim Mutalovdan keyin bosh vazir lavozimiga O'tkir Sultonov tayinlangan. O'tkir To'xtamurodovich Sultonov O'zbekiston Respublikasi davlat arbobi. 1995-2003-yillarda O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri. 1998-2003-yillarda Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi Davlatlari bosh vazirlari kengashi raisi, Sovet va O'zbek davlat arbobi, siyosiy va partiya arbobi, ishchi, elektrotexnika muhandisi, texnika fanlari nomzodi. O'tkir Sultonov 1939-yil 14-iyulda Toshkentda tug'ilgan. 1963-yilda Tomsk Politexnika institutini elektr muhandisi mutaxassisligi bo'yicha tugatgan. Shu yili u o'z faoliyatini Tomsk kesuvchi metallar zavodida elektr bo'yicha mutaxassis sifatida boshladi. 1964-yildan 1985-yilgacha u samolyot ishlab chiqarilgan Chikalov nomidagi ishlab chiqarish birlashmasida dastlab usta, keyin laboratoriya mudiri, qo'shma konstruktorlik byurosi rahbari, ishlab chiqarishni avtomatlashtirish va mexanizatsiyalash bo'limi boshlig'i, bosh muhandis o'rinbosari va bosh direktor o'rinbosari bo'lib ishlagan. Aynan shu yerda u bir muddat shu korxonada ishlagan Islom Karimov bilan tanishadi. 1978-1979-yillarda u Toshkent aviatsiya ishlab chiqarish birlashmasining xodimi sifatida Fransiyada xizmat safarida bo'lgan. Siyosiy faoliyati: u O'zbekiston SSR Oliy kengashining xalq deputati edi. 1991-yilda O'zbekiston Respublikasi Tashqi savdo va tashqi aloqalar davlat qo'mitasining raisi etib tayinlandi. O'zbekiston Kommunistik partiyasi tugatilganidan so'ng u partiyaning o'rnini bosgan yangi O'zbekiston Xalq demokratik partiyasining ham muassislaridan biriga aylandi. U partiyaning tashkiliy qo'mitasiga kirgan va partiyaning markaziy kengashi a'zosi etib saylangan. Kommunistik partiyaning markaziy kengashining 1-chi rahbari respublika prezidenti Islom Karimov bo'lgan. 1992-yil fevral oyida O'tkir Sultonov O'zbekiston Respublikasining tashqi iqtisodiy aloqalar vaziri etib tayinlandi. Keyinchalik o'sha yili parallel ravishda bosh vazir o'rinbosari bo'ldi. 1995-yil 21-dekabrda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining sessiyasida bosh vazir Abdulhoshim Mutalov boshqa ishga o'tishi munosabati bilan o'z lavozimidan ozod qilindi va O'tkir Sultonov uning o'rniga O'zbekistonning 1-chi prezidenti Islom Karimov tomonidan O'zbekiston Respublikasining yangi bosh vaziri sifatida taklif qilindi va shu sessiyada uning nomzodi tasdiqlandi.
2001 yil fevral oyida u Qirg'iziston bosh vaziri Kurmanbek Bakiyev bilan Qirg'iziston Respublikasi va O'zbekiston Respublikasi o'rtasidagi davlat chegarasini delimitatsiya qilishning huquqiy asoslarini hal qilish to'g'risida memorandumni imzoladi. Shu bilan birga 1998 yil may oyidan boshlab Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi hukumat rahbarlari kengashining raisi 2006 yil noyabrigacha bosh vazir o'rinbosari bo'lib ishlagan. 2006 yil noyabr oyida u bosh vazirning maslahatchisi, shuningdek Chikalov nomidagi Toshkent aviatsiya ishlab chiqarish birlashmasi davlat aksiyadorlik kompaniyasi bosh direktori lavozimiga tayinlandi. 2010 yil sentyabrigacha bosh vazirning maslahatchisi, 2011 yil 1 yanvargacha Toshkent aviatsiya ishlab chiqarish birlashmasi davlat aksiyadorlik kompaniyasi direktori bo'lgan. 2011 yil yanvaridan nafaqaga chiqqan. Umrining so'nggi yillarida u og'ir kasal bo'lib, buyrak yetishmovchiligidan aziyat chekdi. U 2015 yil 29 noyabrda 76 yoshida vafot etdi. Toshkentning Chig'atoy qabristoniga dafn etilgan. Qizi va nabiralari bor. U o'z ona tilidan tashqari rus, ingliz va fransuz tillarini yaxshi bilardi. O'zbekiston Respublikasining 3-chi bosh vaziri Shavkat Mirziyoyev hisoblanadi. Shavkat Miromonovich Mirziyoyev 1957 yil 24 iyulda Jizzax viloyati Zomin tumanida tug'ilgan. O'zbekiston prezidenti 2003 yil 12 dekabrdan 2016 yil 13 dekabrgacha O'zbekiston bosh vaziri. Mehnat faoliyatini 1981 yilda Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligi mexanizatsiyalash muhandislar institutida boshlab, kichik ilmiy xodim, katta o'qituvchi, dotsent, o'quv ishlari bo'yicha prorektor lavozimlarida ishladi. 1990 yili Respublika Oliy Soveti deputatligiga saylanib, bir vaqtning o'zida mandat komissiyasining raisi sifatida ham faoliyat ko'rsatdi. 1992 yilda Toshkent shahrining Mirzo Ulug'bek tumani hokimi lavozimiga tayinlandi. 1996-2001 yillarda Jizzax viloyati hokimi, 2001-2003 yillar mobaynida Samarqand viloyati hokimi lavozimlarida ishladi. 1995-2003 yillarda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining deputati sifatida ham faoliyat olib bordi. 2003 yilda O'zbekiston bosh vaziri etib tasdiqlandi va 2005-2010-2015 yillarda Oliy Majlis palatalari tomonidan ushbu lavozimga yana 3 marta qayta tasdiqlandi. 2016 yil 2 sentyabrda Prezident Islom Karimovning vafot etishi munosabati bilan Oliy Majlis Mirziyoyevni 1 prezident dafn marosimini o'tkazish bo'yicha komissiyaga rais etib tayinladi. 2016 yil 8 sentyabrda Prezident vazifasini bajaruvchi Oliy Majlis Senati raisi Nig'matulla Yo'ldoshev mamlakat rahbari vazifasini vaqtincha bajarish mas'uliyatini o'zidan soqit qilib, o'rniga Mirziyoyevni tavsiya qildi. 2016 yil 4 dekabr kuni bo'lib o'tgan prezident saylovi yakunlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasi prezidenti etib saylandi. 2016 yil 14 dekabrda rasman o'z vazifasini bajarishga kirishdi. Abdulla Nig'matovich Aripov, O'zbekiston davlat arbobi, respublika bosh vaziri. 1961 yil 24 mayda Toshkent shahrida tug'ilgan. Millati o'zbek, ma'lumoti oliy. 1983 yilda Toshkent aloqa elektrotexnika institutini, hozirgi Toshkent axborot texnologiyalari universitetini tamomlagan. 1983-1992 yillarda Toshkent telefon telegraf stansiyasida 1 toifali muhandis. 1992-1993 yillarda O'zbekiston Respublikasi Aloqa vazirligida bosh mutaxassis. 1993-1995 yillarda O'zimpex aloqa tashqi savdo firmasining direktor o'rinbosari. 1995 yilda O'zbekiston aloqa vazirligining qurilish va ta'minot bo'limi rahbari. 1995-1996 yillarda O'zbekiston aloqa vazirligi xususiylashtirish va raqobatni kuchaytirish bo'limi boshlig'i. 1997 yilda O'zbekiston pochta va telekommunikatsiya agentligi bozor islohotlari va qimmatli qog'ozlar bo'limi rahbari.
1997-2000 yillarda pochta va telekommunikatsiyalarni rivojlantirish davlat fondi raisi. 2000-2001 yillarda O'zbekiston pochta va telekommunikatsiya agentligi direktori o'rinbosari. 2001 yil 15 avgustdan agentlik bosh direktori. 2002-2005 yillarda O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri o'rinbosari. O'zbekiston aloqa va axborotlashtirish agentligi bosh direktori etib tayinlangan. 2004 yilda Toshkent davlat texnika universiteti qoshidagi ixtisoslashgan kengashda axborot kommunikatsiya sohasida boshqaruv tizimini takomillashtirish muammolari mavzusida menejment ixtisosligi bo'yicha nomzodlik dissertatsiyasini himoya qildi. 2005-2009 yillarda O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri o'rinbosari, aloqa, telekommunikatsiyalar, ijtimoiy soha, fan, ta'lim, sog'liqni saqlash, madaniyat masalalari majmuasi rahbari. 2012 yil avgustda MTS aloqa operatori bilan bog'liq mojarolar ortidan ishdan bo'shatilgan. 2012 yildan 2016 yilgacha Toshkent axborot texnologiyalari universiteti bo'lim mudiri. 2016 yil 13 sentyabrda O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri o'rinbosari lavozimiga qaytgan va yoshlar siyosati, madaniyat, axborot tizimlari va telekommunikatsiyalar masalalari majmuasi rahbari etib tayinlangan. 2016 yil 12 dekabrda O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi tomonidan bosh vazirlik lavozimiga nomzodi ko'rsatilgan. 14 dekabrda ushbu lavozimga tasdiqlandi. Oilali, 5 nafar qizi bor.